hududlarda 20 mingdan ortiq yoshlarimiz it bilan mustaqil shug'ullanib xalqaro onlayn platformalar orqali yaratgan mahsulotlari chetga sotayapti. mana bitta misol farg'onalik Muhammad Qodir abduvoidov brayl alifbosini tarjima qiladigan dastur yaratib aqshga meksika va braziliyaga 150 ming dollarga sotgan muhammad qodirga o'xshaganlar farg'onada ham hamma yerda ko'p ular bilan gaplashish kerak sharoit yaratish kerak shu bois 1 yanvardan hududlarda it xizmatlarini rivojlantirish uchun qo'shimcha sharoitlar yaratiladi viloyat hokimlari shermatov ortiq bilan birga hududlardagi bo'sh turgan binolarga it kompaniyalarini 1 yil muddatga bepul joylashtiramiz misol uchun baliqchida tadbirkor IT markaz ochib yoshlarni dasturlashga o'qityapti bitiruvchilarni yuz nafari oyiga o'rtacha besh yuz dollar ellikta bitiruvchilar dasturchilar ikki ming dollar bir oyga oylik olayapti iqtidorli dasturchilarga bir yil ichida bo'lib bo'lib to'lash sharti bilan kompyuter va texnikalar beriladi ellikdan ortiq it mutaxassisni ishli qilgan kompaniyalarga bir yil davomida ish haqi xarajatini o'n besh foizgacha qismini davlat tomonidan qoplab beramiz eksportchi korxonalarga chetdan ekspert jalb -chit qilish xalqaro konferensiyalarda qatnashish xarajatlarini ellik foizini kompensatsiya qilib beramiz shermatov viloyat hokimlari it kompaniyalari va dasturchilar bilan birma bir ishlab kelgusi yilda ulardan kamida ikki mingtasini xalqaro bozorga olib chiqishi shart umuman shermatov viloyat hokimlari bilan ushbu yangi imkoniyatlar hisobiga yigirma to'rtinchi yil iyt xizmatlarini hajmini ikki barovar oshirib eksportni sakkiz yuz million dollarga yetkazish zarur